Do'stlar, mana 22 750 000 so'mga tayyor bo'lgan oshxona mebeli, yangi zamonaviy profilli oynalardan foydalanganmiz. Сушилка, мойка va hattoki bunaqangi seyflargacha qilib berilgan, xudo xohlasa. Do'stlar, kimga shunaqangi xizmatlarimiz kerak bo'lsa, qiziqarli bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qila olasizlar. Buyurtma asosida oshxona mebelinglarni chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Hozir bu adresimiz Andijon shahar, 80 metrli ko'chasini orqasidagi ko'chaga yana bir mijozimiz uyiga o'rnatilgan holatda buyurtma asosida qilingan mebelni ko'rib turibsizlar. 3,5 metrga 3 metr qilib berdik. Bu narxni ichiga kiradi мойка, сушилка, мусор paqir, shunaqa narsalari mebelni ichida договор bo'lgan. Uyda egasidan холодильник, gaz plita, вытяжка, духовка, микроволновка, shunaqa narsalari uyda egasidan bo'lgan, lekin o'lchagani kelganda hamma narsasini o'lchab, mana mebelni ichiga chiroyli qilib, tartibli qilib joylashtirib berganmiz. Qadrdonlar, kimga shunaqangi xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Telegram, WhatsApplarimiz ham ishlayapti, so'rasanglar, kataloglar ham tashlab beramiz, xudo xohlasa. Materiallari ham российский, столешница lar. Xullas, telefon qilsanglar, batafsil razmeringlarni aytsanglar, telefonda o'zida ham hisoblab bera olamiz, xudo xohlasa. Mehnatimizga bitta layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar.